Assalomu alaykum hurmatli Chorva House obunachilari, do'stlar. Betongani labida joylashgan Jamol akam fermalari keldik. Toshkent viloyati Yangiyo'l tumani Haqiqat mahallasidamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Odil aka. Xolmang, zo'rmisiz, charchamasdan. Rahmat. Xalqimizga assalomu alaykum. Hamma omadini bersin, oluvchini ham, sotuvchini ham. Qanaqa assortiment? Assortiment asosan Angus aka. Angus. Angus. Urg'ochilari ham Urg'ochisi ham bor xalqimizga. Mol qo'yolsin, sigir eng olsin. arzoni nechi pul qo'yib berasiz? Eng arzonini. Bugun eng arzoni 17 million qo'yib beramiz. Eng qimmatini 27 million qo'yib beramiz. 17 dan 27 27 gacha 45 bosh molimiz bor. Asosan Angus. Ketdi emas, ko'rsatib beramiz. O'rtoqlar, mana ko'rishinglardan oldin bir dona like bosib qo'yinglar. Qoravoylarim kelgan, qoravoy. Chiqaravering. Ha, dedi-yu. Mana jonivor. Men xalaqit bermadim mana. Erkaklari bular. Bugun tushdi, charchoqlari bor. Oldingilar nima bo'ldi? Oldingilar bari sotilib ketdi aka. Mana. Hamyonboplari 14 bosh. Toza pelim. Hamma to'xtadi. Zo'ri ham to'xtadi, birinchi qo'li ham to'xtadi. Endi Allohning buyurgani aka, qo'ldan kelgancha mol yig'ib kelyapmiz. Lekin Shuni ham birov arzon deydi, birov qimmat deydi. Jamol akam Bilgan oladi. to'xtamadilar. Bilgan olaveradi. Jamol akam to'xtamadilar. Mana bunaqa bo'ladi, mana sizlarga. Jamol aka, bu jonivorlarni nechta dona bunisi? Bu 14 bosh aka. Bu 14 bosh. Ha? 14 g'ochisi bor. Aylantiring. Aylantir. Ha. Ichida Mickey Mouse'lari ham bor, o'rtoqlar. Mickey Mouse'i bir dona ekan. Ha. Narxini qanchadan qanchagacha? Narxi aka 14 tani bir joyda olsa 20 million so'mdan. 20 dan. Ha. Kami yo'q. Olib borib beramiz shu qo'limizdan kelgan. Tanlab olsa 22 million. Tanlab olish 22. Ha. Tanlab olsa 22 million. Bir joygachi. Bir joyga 20 milliondan dedimi? Bir joyga 20 Erkak, million. bari erkak. Keyin yana hozir urg'ochilar bir chiqarib, bitta bir kishi oladigan mol qilib beramiz hozir buni. Hamyonbop qilib aytamiz yana qo'ldan kelgancha. O'rtoqlar, bugun 31 mart. Haftani seshanba kuni. Jamol akam fermasidamiz. Sifatiga o'zinglar baho beraveringlar. Vah. Boshqacha ekan mana shu. Ketish qarang, ha. Bari ham zo'r aka molni. Kim olsa ham mazza qiladi. 14 bosh. Bir yil joyga olsanglar, aka bir yil boqsin. 45 milliondan sotaveradi. Dastavkasi Voy. 12 ta viloyatga. Bunisi birinchi partiya. Hachchanu. Darvoza ochiladi mana. Olib qo'yadi. Ketadi. Aka xudo xolasa tozalar aka. Uy onasini o'zi. Mana mol. Eng kichkinasi mana shu aka, bir dona. Mana do'stlar. Hammasidan chiqqan, oqsil poqsil hamma kasaldan mana mollar. Bo'ylari ham biri 10, biri 5 pelis. Voy, O'lkalar bilan to'lkalari deydimi? To'lkalar deydi mana. 10 to'rg'ochisi aka. Aha. Mana. Prosta 10 bosh. xalqimizga tushunarli bo'lsin dedik. Ha. Hozir bu 10 tani ko'rib olsin, keyin 14 ta erkakni shunday qo'shib 24 tani ham bitta narx aytib yuboramiz. Ha, Bir joy. 10 ta g'unajini o'zini bir 10 ta joyga oldim g'unajini- deganga nima qilamiz? Qarang. Bir joyda 17,5 dan Ha. tanlab olsa 18,5. Kami bor. Shuni o'zida. Shuni o'zidan. O'zi 10 dona bu. Ikkita Mickey Mouse'i bor, 8 ta Angus. Toza. O'rtoqlar, 17,5 dan 18,5 gacha ekanda. Bir joyda 17,5, tanlab olsa 18,5 dan savdosi bor. Savdosi bor. Biz chaqda elni xizmatida biz. Kimnidir ko'nglini ololmaymiz, kimnidir ko'nglini olganmiz. Kelishib ishlayveramiz aka. Barter bormi yo'qmi? Bor barter. Mashinaga. Mashinaga barter bor. O'rtoqlar 17,5 million 10 tasini bir joyga. Olgan odam maza qiladi. Buni Bir yil tashlab qo'ysin, sigir qilib olsin. Aytadi. Hozir qo'shasan. Instagram olsin. O'rtoqlar 14 boshi. 10 taga qo'shamiz mana. 24 ta qilamiz. 24 tani bir joyga necha pul beramiz? A? 24 tani aksiya qilamiz, Odil aka. Ha. 18 million 500 dan kami bor, savdosi bor, yana 12 ta viloyat bizdan dastlabkasi. 24 tasini bir joyga olgan odamga Mana 18,5 milliondan savdosi bor ekan. 14 ta navosi, 10 ta g'inojinchasi. 99lik 478 59 08 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanishingiz mumkin. Ishladik. Mana shu tomonga chiqsin. Bir yoqqa chiqsin. Men ya'ni 1 plyus 1 aksiya qilsangiz, bitta undan, bitta bundan. Ha, bitta erkak turg'ochi qo'shsami? Endi misol uchun Tanlashiga qarab o'zgaradi. tanlashiga narxi. qarab narxlarni aytamiz. Ular imkon qadar kelishtirib beramiz. Sharti yo'q. Yo'q, sharti yo'q. Xonachini o'zini olsa ham ketaveradi deng. Farqi yo'q. Shuning uchun tushuncha qilib berdik. 10 ta g'inojin, 14 ta navoschan. Xohlasin 24 tan bir joyda olsin, 18,5 dan kami bor. Mana endi mana bu narsalar aka, mana. Mana undaqadan 10 ta tinig'i bor mana. Navosini mana, mana shunaqadan. Ular отдельный. Mana shu adilli emas ketadi. Mana shuni bitta o'zini olsa 22 million. Mana shuni. Aha. o'zini. O'shanaqadan 10 ta bor manaqa polvonlardan. Bo'ldi, sekin haydaveraylik. O'ta chiroylilari navbat beramiz. Qamab yuboramiz bitta joyga. Ha, bitta joyga qamab. Qaranglar. Olgan odam maza qiladi. Mazza qiladi xudo xohlasa. Chi tentakroq olgan o'sha to'polonchi. Ha, rosa ketyapti shu to'polon. Bu yuzini ham uribdi, borku, oxirgi urdi chiqishida. Ag'ar, ag'ar. Yuborgan. Ha. Turishini Ket. qarang, qarab. Asovdi. Qarab turishini qarang. Bosdim. Narxini imkon qadar kelishtirib beramiz. 8 tani bir Ha. joyga. Limuzini bor bir. Ha. Ikkita ablikoli bor, ha, oldidagilar. Ketyapti Aha. yugurib. Shular ablikollar. Orqasida sharali. Yana bir qarab qo'ying. Mana. Aka bu mana qarang. Kitabli ko'r, sharali limuziningizni o'zini to'rttasini bir joyga olsa nechi pul? To'rttog'ini bir joyga olsa Ha. 25 million 500 dan 12 ta viloyat ketadi bu ham. Xo'p. Buyurtma qilib beramiz. Ozroq xayrisi bor. Bir joyga olsa 8tasini. 8 tasini bir joyga olsa aka 25 million so'mdan buni ham 12 ta viloyatga buyurtma qilib beramiz. Mana 8 tasini bir joyga. Bitta Jersey bor. Ikkita sementalga gibrid Greenford bor. Mana 3 ta. Qaytaring. Nega yaxshi narsalar mana shular ham. Hoji aka bo'ylari ham yaxshida 1.15, 1.20. Vo, vo, ketdi ko'chaga shu. Ketdi. Bir joyga qancha dedingiz? Bir joyga 25 milliondan. Bir joyga 25 million. Bu ham 12 ta viloyat ketadi. Tanlab olsa 26 million ozroq xayrisi bor. Bilasan nima nimani tanlab olish. Ha, bilib turibman. O'rtoqlar o'zinglar kelib ko'zinglar bilan ko'rib olinglar. Mana shu Jersey ham qolmaydi yo'q tanlab olishdi. Manmi hammi? Ha, yaxshi narsada shu ham zotga. Buni qarang. Uzunligini qarang buni jonivor. Yaqin turing. Ko'p qo'zg'atmaymiz. Sal orqaroq tur. Bundoq turing. Odil aka bo'ylari nima bular? Bo'ylar aytmay o'tyapmiz. E turing, bo'yini nechi qo'yamiz? Siz ayting bir safar. Kichkinasini bir 10 qo'yamiz, kattasini bir 20 qo'yamiz. Ha, kattasini ham 15 ham qo'yaylik. Bir 15 15 ham qo'yaylik, mayli. Xo'p. Mana. Bir joyga 25 milliondan. Shunda bitta limuzin, bitta sharali, ikkita ablikol, Aha. uchta semental gibrid, bitta no jersey bo'lyapti. Haydasan mana. Bu uchinchi etapda, xudo xohlasa, to'rtinchisini ham ko'rsatib beramiz. Ha, to'rtinchisi osh bomba bo'ladi aka, to'rtinchisi. To'rtinchisi bomba bo'ladi. Ketdi mana. 8 ta bir kishini moli bu ham. 11 dona chempion Angus aka, mana. Soni 11 bosh. Bu partiyani ham yengil ayting. Buni qarang. Imkon qadar narxini arzon qilib aytamiz. 11 tani endi bo'ylarini ko'ring, вес ini ko'ring, качество siga baho bersin. Ha. Odil aka, 11 tani bir joyda olsa 27 million xayri bor. 27 da. O'zi bir xil mol. Tanlab olsa 27,5, 500 ming farqi bor. Ozroq xayri bor hammasini. 11 dona. Mana mollar aka. Bombaligini qarang, bo'yini qarang, качество ni qarang. Mana. Yana nima qilaylik aka? Soni 11 dona. Bir par kaptar qo'shib bersak bo'ladimi 11 taga? Bera olasizmi? Berib, bera olamiz. Keturadimi? Ketaveradi. Ya. Qiziqadiganlar bular-ku o'zi ashaddilar. Mana do'stlar. Haqiqiy Aberdeen Anguslar. Yuzga yuzlar aka. Ha, aylantiring. Mana qarang, et jonivor, mashalloh. Mana. 11 dona. 27 dan. Bir joyga. Endi Odil aka, Angus suti. Buni onalarini ham olib kelib bersa, olib kelib bera Olib olasizmi? kelib bera olaman aka. Tarozigami? Taroziga desa taroziga, turishi desa turishi, qo'ldan kelgancha. Endi Odil aka, hozir bizni ham to'g'ri tushunaversin xalqimiz. Biz ham ularni to'g'ri tushunamiz. Boqishda ham o'zi bo'lmaydi. Lekin narxlar ham manimcha mana shu mollar yomon bo'lmadi. 27 dan xayri bor 11 tani. Ko'p haydovor mana shu tursin. Mana mollar aka. O'rtoqlar, ekran ostiga nomer qo'yib ketamiz. Bu to'rtinchi partiya, ikkinchi partiyaga ikki dona buqachamiz bor ekan. Ha, ikki dona o'sha bilan xayrlashamiz. Lekin davomi bor. Davomi keladi aka. Xudo xohlasa davomi. Buni davomi bo'ladi. yana bormi? Yana bor aka. Ertadan keyin ham mol tushadi, xudo xohlasa. Ha? Bugun kechasi bilan yetib kelsa, ertadan keyin ham chiqadi. Qo'ldan kelgancha aka. O'rtoqlar, Kecha platinada olgan akalarni bariga omad, baraka topsin. 8 ta katta maydalar barini oldi. Barakasini bersin. Shunday. Mana bu qarang, o'rgatsangiz o'ynashadiganidan. Ketdi mana jonivor. Odil aka, ikkita gibrid. Jupiga. Jupiga. Biri semental gibrid, mana yelkalari. Nariga qarab yuring. Mana. Mana hozir qirg'iz shved mana. Bular noyabr oyi 9 milliondanmi, 10 milliondan o'zimiz bergan ekanmiz. Dalada oy yurgan ekan, o'zimizga telefon qilib berib ketdi. Shu mana shu mahallaga sotilgan ekan. Ikkovi 22 dan kami bor. Jupiga. Jupiga 22 dan 44 kami bor. Bo'lishi degan bo'lsangiz aka, 21 dan ochkodan ketaveradi 42. Ketaveradi? Ha. Sal tortgin. Tupti. Mana. Qirg'iz shved, mana semental gibrid. Mana mollar. Manzilimiz Toshkent viloyati Yangiyo'l tumani Haqiqat mahallasidamiz. Xalqimiz duo qilishdan to'xtamasin aka, biz mol olib kelishdan. Olgan odam baraka topsin. Hozir endi narxlar shunaqa payt, imkon qadar to'g'rilayapmiz, ko'ryapsiz. Film tugadi do'stlar.